Afganistan içindeki ve dışarıdaki ayollar tamamen ki Afganistan'da borasiga hususan ayollar borasiga ular tashvishlanadilar. Vaziyat ki şu hozir Afganistan'a hokim rejimi tarafından Afganistan'a ravo qilinadi, insoniy va bashariy huquqlarni zoye qilinadi, maxsusan ayollar borasiga. Bunga siqilamiz va bizlar bir grup ayollar birga qo'llanib bir maqola tayyorlash ishdi. Madaniy faoliyatlarni qo'l ustiga oldik. Hadafimiz shuki, jahoniy jamoaga, maxsusan Milal Muttahidning komissiyoni huquqi bashariga iroa qilsak, sozmonhoyki mudofaa huquqi bashardilar, sathi jahonga bularni muttali qilsak, vaziyati hokim Afg'onistonga bular beparvo bo'lmasalar vaziyatga, maxsusanki ham az lahozi jismiy va ham az lahozi moddiy, ruhiy va ma'naviy Afg'onistonning ayollari bu mushkulotgadilar. Bu mushkulotni boyat jahon tavajjuh qilsa, o'shandayki 20 yil ilgari jome jahoniy tasmim oldi, iqdom qildi va vaziyat Afg'onistonda toliblarni qadimki rejimini qo'ldan nijot berdi. Hozir ham bu vaziyatda va unvoni apartheid jinsiyati yo gender apartheid qabul qilib rasmiyatga tonib protokollariga, qat'anomalariga rasmiyat berib iqdomi amaliy qilsalar. Agar bu masala Milal Muttahidi tarafidan va unvoni apartheid jinsiyati qabul bo'lsa, musallaman jome jahoniy uni borasiga amaliy tasmim oladi va umidvorlik topiladi bizlarga bu vaziyatga qolmaydi. Siz suhbatlaringizga aytingiz ki, go'yo masalan dunyo hamjamiyati va boshqa tashqi mamlakatlar Afg'oniston vaziyatdan, ayniqsa ayollar vaziyatdan boxabar bo'lishlari kerak. O'shancha sizlar shu maqolani shu nomini yozgansizlar. Sizningcha ular Afg'onistondagi ayollar vaziyatdan xabarsizmi? Xabari bor, ammo bu narsaki ularga ko'rsatadilar, ko'p kichkina ko'rsatadilar. Agar bizlar bir tedodi ko'p Afg'onistonda ichidan va Afg'onistonda dashidagi xotinlar, muhojir bo'lgan xotinlar hamma biz qo'llansak, birga hamkor bo'lsak va sado bizni bilan qilsak, boshqa iroh chora bizlarga qolgani yo'q. Bizlar agar sado bizni bilan qilsak va dodxohi bizni jirayon bersak, xohi nahohi bilahara jahon mutavajjih bo'ladi. Sukut qilgan bilan, ko'zimizni yumgan bilan hech kim bizlarga tavajjuh qilmaydi. Hozir bizlarni nizomiy silohimiz qo'limizga yo'q. Bizlar muboriza qilib javobgu bo'lolmaymiz. U xotinoy ki muboriza qildilar, tazahuratlarga qancha sarkub bo'ldilar, shikanja bo'ldilar, qancha mushkulotga qoldilar. Bizlar tasmim olib, biz bir guruhi buzurg ki zanoi hatto uydagi xotinlarni ham bizlar bu guruhga shomil qilib biz omuzish beramiz. Agar bu xotinlar yo ayollar huquqlarini tonimasalar, hech qachon bular huquqdan istifoda qilolmaydilar. Hozirga qadar sizga o'xshagan ko'plab ayollar sado chiqarib e'tiroz bildirib kelgan. Bu e'tirozlar eshitildimi? Va vaziyat biroz ham bo'lsa o'zgardi deb ishonasizmi? Bunga shakkimiz yo'q. 3 yildan buyon xotinlar Afg'oniston ichiga va ayollar Afg'oniston ichiga va Afg'oniston tashqariga e'tiroz ko'p qilgandilar. Bunga shohidmiz. Ammo sukut qilmoq ham ro'hi chora emas. Bizlar vijdonan norohatmiz. Lekin tashqarigamiz ham rohat emasmiz. Haddaqal vazifamiz bilamiz. Tomosha qilolmaymiz. Vaziyat u qizlar va ayollarniki darsdan mahrum bo'lgandilar, ishdan mahrum bo'lgandilar, iqtisodiy jihatlardan ular mushkulotga qolgandilar, ularni tomosha qilolmaymiz. Va menimcha omuzish behtarin yo'ldir. O'rgatmoq va o'rganmoq rohi halli tamomi mushkullardir. Shu haqda shu uchun bizlarni buzurgtarin faoliyatimiz shu omuzish bor. Obidajon, afg'on ayollarining hozirgi tashvishlari nimalardan iborat? Ayollar jamoaga ishlaydilar, xonavodagi az lahoz iqtisodiy ko'pi ayollar sharik edilar, hamkor edilar. Uyga o'ltirib qolgan ayollar iqtisodiy mushkulga qolgandilar va bu kattatarin mushkul ayollarga. Uni inkor qilolmaymiz. Uni yoniga ma'naviy yo ruhiy zarbalar ko'radilar. Darsdan qolgan qizlar, ishdan qolgan ayollar bir nav xamut va rukud zehniga duchor bo'ladilar. Ular faoliyat qilmasalar, dars o'qilmasalar, oyandalarini torik ko'radilar va bu oyandagi mushkulot ruhiy, ravoniy, afsurdagilar
اتفاق شده. حاضر من ارتباطم با بر تعداد زیادی از دانشجولارمنن و قطوشلارمنن کوی گویلترپ قول گندلر و افسردگی گست دوچار بول گندلر. اگر کلینیکای صحت روانگه مراجعه کل سایز آمور آل سایز مراجعه کنندلر کبراه خاطله و ایاللر دلر و اولا باشغرغدن دل نفس تنگیدن یا دلگیریدن شکایت لره با بلا آینده گه بلا لده که حتی نسل های بعدیگه بالا لرگه خانواده لگه تأثیر قویسه. من نظرم گه مشکل اقتصادی شاید مشکل کوتاه مدت بولسه، اما مشکل یا چالش روانی و روانی چالشی که دراز مدت که افغانستان کوب آسیب بورده و آسیبی جدی را آبیده جان، طالبان قدرت که کلگاندن بیره مملکت ایشکارسته و تشکارسته ایالر حقلانه طلب قلب مظاهرلر یولگه قویلده، قطار یغیلر اوتکازلده، قطعنامالر چقارلده، اما طالبان استا تاثیر اوتکازشگه قادر بولمده و یا باسم اوتکازشگه قادر بولمده. سیزینچه طالبان استا تاثیر اوتکازش اوچون باسم اوتکازش اوچون نیمه قلنشی کرک ایده؟ منمچه جامعه جهانی که اون رسیگه دولت امریکا قرار تاپگن اگر خواه لسه ایکی ده آلدنده خلال اده کوب اشله قلسه بو که پردنه که ارقسیگه نمه قلده اشله ایدله اونو بارسیگه من هیچ نرسه بلال میمن یا مسائل سیاسی دن چونال میمن، اما شون چند بله من که جامعه جهانی مخصوصا شورای امنیت سازمان ملل متحد او مسئله که توجه قلسه و بر نرسانی هم نباید کوزدن اوزاق قلسه ای که همسایه های افغانستان کشورهای همسایه افغانستان و حق به کوب تاثیر گذار دله. مهم ده که بوله هم سازمان ملل متحد دوستیگه شورای امنیت سازمان ملل متحد دوستیگه فشار قویسله. یک تظاهرات قلماق داد خواهی مدنی قلماق نتیجه برنیده، باید بزله ارتباط قلسه باوشن نهادهای تاثیر گذار منه. اولا باید تصمیم آلسله و افغانستان ده بار که بر اساسی فکر کلسله. اگر بو حالت که بو بحران که قلسه افغانستان آیندگی یک بحران مخصوص افغانستان است، کشورهای همسایه و جامعه جهانی هم متضرر قلالده بو، چون که بحران اقتصادی بحران امنیتی که ترده و بحران امنیتی خواهی نخواهی دامنه دار بلده ریشه دار بلده و منطقه تحت تأثیر ده. نتیجه اصلا بزله که ده هیلگر کردی تا خیر گشه بارد بحران های امنیتی. اگر آل توجه بول مثلا حاضر بو مشکلات دامنه دار بلالد و جهان ده متضرر قلالد. آبوده جان، بروز 8 مارچ خلق را ایالر کنه در. سیزین که افغان ایالر بکنده اوزارا برلیک و کوبروک سمرالی راق حرکت خلشتره و صبر طاقتلی بولشتره کنچالیک مهم؟ منم چه بو اساسی قدم ده. اگر بزله صبرمز بولسه بر برویمزده حمایت قلسه قول مقول بولسه هیچ کم بزلن شکست بیرالمیده. اگر بر برویمز منن استوار قدم قویسه تصمیم آلسه شاید آنن بزله بر نتیجه آلال مسه شروز بدن نتیجه آلال مسه، اما آیندگر روشنگرلی منن آموزش منن شاید بر رژیم 5 یل 4 یل 10 یل حتی 15 یل دوام قلسه، اما بزله حرکت قلشمز کرک بزله آموزش بیرشمز کرک بر بروی بزله حمایت قلشمز کرک تا خاطله اگر ویگه هم ویل ترپله آموزش کرسه حمایت قلسه و اوله وقماقدن ورگنماقدن اوزاق قال مثلا تا آیندگر رهبران فعال جامعه تقدیم بسله.